Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari, qadrli obunachilar, do'stlar. Bizni kanalimizni qo'llab-quvvatlab, like bosib, obuna bo'ladigan do'stlar. Bugun siz uchun ajoyib bir foydali videorolikni chiqarishga qaror qildim. Ko'plar o'sha Telegram kanalimdan lechkamga shu savollarni berib, juda ham nima deydi, ko'plab o'sha hammaga bitta-bitta Telegram orqali lechkada yozish qiyin bo'ladigani uchun ushbu videorolikni chiqarmoqdaman. Albatta, negativ fikrlar juda ham ko'p bo'lishi aniq, chunki bu AdenXBet o'yini haqida bo'ladi ushbu videorolik. Ya'ni AdenXBet saytida qanday qilib ro'yxatdan o'tish va uni programmasini o'rnatish, qanday qilib stavka qilish, albatta bizni hammasini bu YouTube kanalimiz orqali o'rganishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Albatta, ko'p gapirib o'tirmayman, videorolikni boshlayman. Sizdan faqatgina bir donagan like videomiz rivoji uchun. Kanalga kim yangi bo'lsa, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingizni so'rab qolaman, sababi ajoyib kanal, foydali, qiziqarli videoroliklarni joylab borishga harakat qilaman. Videoni ko'ring, video haqidagi har qanday fikringizni kommentariyada, izohlarda albatta yozib qoldiring. Videomizni boshladik unda. Xo'p do'stlar, AdenXBet sayt haqida gaplashamiz bugun. Qanday qilib ro'yxatdan o'tish mumkin? Albatta, hammada har xil variantlar bor. Ko'plab o'sha Telegram kanallarda hozir reklamalar juda ham zo'r ketyapti. Promo kodlar orqali registratsiya qiling, bonusga ega bo'ling, 10000 rubl bonusga ega bo'ling, 10000 rubl bonusga ega bo'ling va hokazolar. 100 dollar, 200 dollar bonuslarni oling degan reklamalar juda ko'paygan. O'zi aslida promo kodlar nima uchun kerak degan savolga shu daqiqada qisqagina javob berib o'tsam, bu promo kod sizning foydangizga hech qachon ishlamaydi. U promo kod umuman aloqasi yo'q, chunki shunchaki ular masalan sizga promo kodni taklif qilgan odam o'z manfaati uchun ishlaydi, ya'ni o'sha saytga hamkorlik uchun qatnashadi. Ya'ni u promo kod orqali odamlar yig'ib beradi, saytdan pul ishlaydi, shunday qilib. Shuning uchun do'stlar, hech qanaqangi promo kodlar, lahatrollarga ishonmang. Siz любой vaqtda o'zingiz hech qanday promo kodsiz saytni rasmiy saytidan, o'sha AdenXBet rasmiy sayti orqali ro'yxatdan o'tsangiz, sizga ham o'sha bonuslarni beradi. Bu promo kod shunchaki bu Telegram kanal adminlari pul ishlash uchun o'ylab topgan narsasi. Promo kod orqali ro'yxatdan o'tsangiz, buncha boris shoshiling, 1 soat qoldi, yarim soat qoldi degan gap so'zlar. Xullas do'stlar, ko'plar hozir menga Telegramda yozsa, Telegramda kanalim bor, Sardor1XBet deb post bersangiz chiqadi Telegram tarmog'ida. Albatta, shu kanalimdan ko'plar yozsadi, hamma AdenXBetga qiziqadiganlar, men qo'ldan kelganicha o'zim bilgan savollarni javob berib o'tishga harakat qilaman. Endi eng ko'p beriladigan savollardan biri o'sha ro'yxatdan o'tishdagi xato, qanday qilib to'g'ri ro'yxatdan o'tish mumkin degan. Ko'plab manda masalan ilovasi bor, AdenXBet ilovasi. Bu juda ham qulay ishlatish uchun, lekin buni birinchi hali ro'yxatdan o'tmagan obunachi, ya'ni o'sha siz hali ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, buni yuklab olib, hali sizda hech qanday AdenXBet saytida akkauntingiz yo'q, lekin shuni o'rnatib olib, shuni o'zidan ro'yxatdan qilish noto'g'ri deb hisoblayman men o'zim, chunki rasmiy saytdan kirib, o'sha saytdan parol va login olgandan keyin bunga parol va login yozib kirsangiz, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning uchun do'stlar, birinchi navbatda saytingga rasmiy sahifasiga o'tib, AdenXBet rasmiy saytiga o'tib, keyin misol uchun AdenXBetni o'sha lahatron saytlari juda ham ko'p. Agar u saytlar ro'yxatdan o'tsangiz, keyinchalik misol uchun ishlaydi u ham. U saytlar umuman farqi yo'q, 1 gram ham farq qilmaydi boshqa saytlardan. Ishlasangiz, ishlagan pullaringizni ololmasligingiz yoki blokirovka bo'lishingiz xavfi mavjud bo'ladi. Shuning uchun rasmiy sayt manzilini albatta Telegramdagi kanalimdan hozir qanday qilib Telegramga kirasiz, qidiruv bo'lim joyiga email sardor1xbet deb post berasiz. Mana kanalim chiqadi. Shu kanalga sayt manzilini tashlab boraman. Xuddi mana bu kanal, qolgan kanallarga aldanib qolmang. Bir nechta shunga o'xshash kanallar ochib olishgan. Mana bu kanalim, mana o'zimni. Xo'p, bunga kiramiz. Bu yerdan o'zimni mana ishonchli stavkalar, ya'ni o'sha ishonchli 100% stavka deb bo'lmaydi. Bu o'yin. Hech qachon masalan 10 ta stavkadan 10 tasi o'tmaydi. Masalan, oldini aytib bo'lmaydi. Bu o'yinchi deganlar o'ynaydi. Xo'p, mana bu yerdan o'sha stavka endi o'tish koeffitsiyenti yuqori bo'lgan stavka, ya'ni pastida mana 1XBet ro'yxatdan o'tish, stavka qilish Android dasturi. Bizga bu yerdan
bir ekspertni ro'yxatdan o'tish yoki stavka qilish tugmasini bosamiz. Men bir ekspertni ro'yxatdan o'tishni bosaman hozir va openni bosaman. Ya'ni bizni bir ekspertning rasmiy o'sha eng ishonchli sayt manzili mana shu bu yerdan topishingiz mumkin Telegramdagi kanalni. Albatta, agarda sizga shunday saytga kirmay muammo bo'ladigan bo'lsa, Telegram lichkamga yozing. O'zim 100% o'sha qo'ldan kelgancha maslahatlarni beraman. Mana saytga kirib oldik, albatta hammasi o'zbekcha, ruscha bo'lsa ham unchalik qiyin emas. Ko'plar ham savol tug'iladi. Aden Expert'da tilini qanday qilib o'zbekcha qilish mumkin? Agar telefoningizda tili qaysi tilda bo'lsa, o'sha Aden Expert ham programmasidagi tili ham o'zbekcha yoki o'sha telefonda tili qaysinda turgan bo'lsa, u ham xuddi shunday turadi. Biz bu yerdan ro'yxatdan o'tish bo'limini bosamiz. Bizga hozircha kirish bo'limi kerak emas. Mana bu yerdan ko'rib turibsiz, ro'yxatdan o'tish yashil. Mana shu tugmachani bosamiz. Juda ham oson, hammasi bizga hozir parol login olish kerak bo'lar. Keyin o'sha Android ilovasi yoki iPhone ilovasini yuklab olib, unga parol loginimizni yozib kiramiz. Mana shu maqsadga muvofiq bo'ladi. Eng muhimi o'sha rasmiy saytdan ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak. Xo'p, bu yerda mana bu yerdan bir bosishda deyapti. Albatta turursin. Bu hey ko'plar aytadi, to'liq registratsiya qilib yuboraman deydi. Bu ichidagi danlarizni keyin qanday qilib to'ldirishni hozir video davomida ko'rsataman. Xo'p, buni qo'yamiz. Bu yerdan qaysi mamlakatda bo'lsangiz tanlaysiz, O'zbekiston, bu yerda valyutani. O'zbek so'mi. Endi men uchun qulaylik so'mdan ko'ra Rossiya rubli qulay, chunki men rublga o'rganib qolganman. O'sha Kiwi kashaloklar haqida video roliklarim bor. Pulni qanday tashlash? Men o'zim uchun endi kimgadir qulay emasdir bu. Misol uchun o'z kartimdagi pulni Kiwi kashalokka tashlayman, rubl qilib, rubldan Expertga promo o'tkazaman. Uncha foiz olmaydi. Kiwidan Expertga o'tkazish 100%. Shuning uchun unchalik muammo emas, o'sha o'z kartimni keyin chiqarib olguncha ham pulimni Aden Expertdan Kiwi kashalogimga tashlayman va Kiwi kashalogimni xohlagan paytda o'z kartimga so'm qilib olaveraman. Shuning uchun menga rubl qulay. Siz so'mni zallasangiz ham farq uni umuman farqi. Keyin ko'plar so'raydi, o'sha Kiwi kashalogimda rubl bor, bir Expertim so'mga ochilgan. Farqi yo'q. U o'taveradi pul. Promo kodingizni kiriting, agar mavjud bo'lsa. Mana shu yerdan ham promo kodni lahotiroq ekanligini bilib olishingiz mumkin. Ya'ni mana program promo kodi bunaqa promo kod bilan ro'yxatda o'tib bonus ol. Mavjud bo'lsagina deyapti. Majburiy emas bu. Siz hech qanday promo kod yozmang, bonus olishingizga 100% o'zim kafolat beraman. Agar bonus haqidagi video roligimni YouTube kanalimdan qidirib topishingiz mumkin. U haqida ham to'liq video bor. Xo'p, mana bu yerda sport uchun bonus deb qo'yib qo'yasiz. Tezkor ro'yxatdan o'tishni bosasiz. Bu juda ham oson ro'yxatdan o'tish. Bu yerda captcha, ya'ni ko'plar shuni tushunmaydi. Ya'ni sizni robot emasligini tekshirib ko'radi. Bu rasmlardan mana tepada nima deb yozsa, pastdagi rasmlardan o'shani topishingiz kerak. Avtomobil, bu yerda rasmlardan avtomobil borlarini ustiga bosib chiqaveramiz. Yana chiqaveradi. Avtomobil borlarini. Yana bunda avtomobil chiqdi. Keyin podvert, agar tugab qolsa podvert deb qilasiz o'sha. Bo'ldi. Mana bizni parol, login va parolimiz. Eng muhimi do'stlar, eng glavnisi mana shu narsa bo'ladi. Chunki bu kelajakda, masalan 3-4 yildan keyin ham siz xuddi shu parol login orqali hisob raqamingizdan pullarni yechib o'zingizga saqlab qo'yishingiz mumkin. Bu 100% ishonchli. Faqatgina mana shu saytga Android ilovasi orqali ro'yxatdan o'tmasdan rasmiy saytga kirib ro'yxatdan o'ting va shunday parol loginga ega bo'ling. Bu yerda aytapti, save to file, rasm sifatida saqlash. Men bitta screenshot qilib qo'yaman va buni o'z o'sha kerakli joyiga yozib olib qo'yaman, chunki bu juda ham muhim. Rasm sifatida saqlash, masalan, rasm sifatida saqlash deb bitta bosib qo'yaman. Saqlab qo'y, fayl sifatida ham saqlashingiz. Mana bu yerda pastda emailingizni kiriting. Mana bu yerda emailingizni, pochta manzilingizni yozasiz va pochta manzilingizga mana shu Aden Expert ro'yxatdan o'tganingizni yuboradi. Xo'p. Loginni kopirovat qilib olaman. Va bo'ldi. Bu yerda hammasini hozir sanat qildim. Orqaga bitta qaytamiz. Endi biz Android ilovasini qayerdan yuklab olamiz? Xuddi mana shu sayt manziliga kirganimizdan keyin pastda, eng pastida Maybirdan mobil ilovalar bo'limi bor. Shuni ustiga bitta bosamiz. O'sha Telegram kanalimdagi sayt manzilidan shunday kirib, pastga eng tushsangiz mobil ilovalar bo'limi bor. Bu yerdan
iPhone uchun, telefoningiz iPhone bo'lsa buni bosasiz, agar Android bo'lsa, to'g'ri bir versiyadan yuqori bo'lish kerak buni ochilishi uchun. Bitta bu bosasiz yuklab olishini bo'ldi, yuklab oladi. Menda yuklab olingan. Mana key kiramanman. Siz shuni yuklab olasiz, kirasiz. Ko'plar shu mana o'zimni shu tajribamdan kelib chiqqan holda maslahatim, siz avval rasmiy saytiga kirib ro'yxatda o'tib login parolni oling, keyin ikkinchi qadamda qiladigan ishingiz o'sha mabirdan mana bu ptechkani bitta bo'lsasiz, endi tushunmaganlar uchun ko'rsatayapman. Login degani bu yerdan ro'yxatdan o'tish mumkin, lekin buni ishonchli deb hisoblamayman. Shuning uchun birinchi saytga ro'yxatda o'tib, bu yerda login parolingizni yozing. Keyin pullaringiz blokirovka bo'lsa, chiqara olmasangiz muammolar bo'lishi mumkin. Shuning uchun maslahatim, birinchi rasmiy saytda ro'yxatdan o'ting va keyin programmani o'rnatib kiring. Loginni bosaman. Bu yerga yozaman, boya copyright qilganini berganini. Hop. Hozir. Mana screenshot qilib qo'yganim 201 226 mana bu yerda yozdim buni. Pastda parolni yozaman. Parol T43. Hop. Xuddi mana shu shaklda yozishingiz kerak bo'ladi. Mana yozib olgandi, hammasini aniq yozib oling, to'g'ri yozib oling va kirish tugmasini bitta bosamiz. Bo'ldi, biz o'zimizni shaxsiy akkauntimizdamiz. Hammasi 100% ishonchli. Bu yerdan mana bu yerdan hozir videomizning vaqti anchagina cho'zilib ketdi. Xo'p, mana buni ustiga bosamiz. Hisob raqami ustiga. Mana bu yerda qo'shimcha ma'lumotlar, ya'ni shaxsiy ma'lumotlaringizni qayerdan to'ldirishingiz mumkin? Mana bu yerda ptechkadan. Keyinchalik yozib qo'yishingiz mumkin. Profilni tahrirlash. Mana. Familiya, ism, och ism to'lganicha hammasini keyinchalik kirib to'ldirib qo'yishingiz mumkin. Bu eng qulay va eng oson usullardan. Albatta, biz faqatgina video roliklarimizni faqat ro'yxatdan o'tish emas. Albatta, Telegram, o'sha Telegram kanalim orqali menga murojaat qiling. O'zim lichkam bor, o'sha Sardor Brexbet kanali tepasida chiqib qarasangiz, o'zimni shaxsiy lichkam berilgan. O'sha menga murojaat qilsangiz, albatta video roliklar, darslar to'plamini sizga tashlab beraman. Hammasi bepul, shunchaki kirib o'rganishingiz kerak bo'ladi. Hammasi o'sha bir donaga like bossangiz bo'ldi video roligimizga. Xo'p, keyin o'sha qanday qilib hisobimni to'ldirish? Qanday qilib to'g'ri stavka qilish? Qanday qilib AdinXBet'ni mag'lub qilish? Qanday qilib pul yutganimizdan keyin pulni o'z kartamizga O'zbekistonda Rossiyada hududda bo'lsangiz farqi yo'q, qanday qilib chiqarib olish? Barcha-barchasini video darslari to'liq bor. Shunchaki bizga Telegram orqali murojaat qiling, hammasini video roliklarini tashlab beramiz. Hammasi mutlaqo bepul. Do'stlar, bugungi video roligimiz anchagina tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Bir donagan like'ni ayamang. Kanalimizda kim mehmon bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xullas, hammaga omad do'stlar.